Loyiq, ishlayman, pul topaman degan aka ukalarimizga mana mashinalarimiz, do'stlar, bomba narxlarda. Xohlasangiz benzinli, xohlasangiz gazli, do'stlar. Bular ruli электронный bo'ladi, konditsioner bor, oldi orqa kamera bilan jihozlangan. Kamiga konditsionerni ham bor, do'stlar. Do'stlar, olasan, maza qilib tirikchilik ishlataman degan aka ukalarimizga jo'natib qo'yinglar. 12 ta viloyatga 3 yildan 5 yilgacha boshiga 20% to'laysiz, do'stlar. Qolgani 3 yildan 5 yilgacha bitta pasport bilan ochib ketasizlar, do'stlar. Ba'zan yana, xo'p, mana qotili turibdi, trekkerni qotiri, do'stlar. Mana o oppoq oq bayir olib maza qilib minasiz, do'stlar. Kelib mashinani minib tekshirib ko'rishlaring ham mumkin, do'stlar. Layk, подписка bo'lib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishlaring mumkin. Manzil, do'stlar, ro'paramizda Farg'ona aeroporti, o'ng qo'limizda Charxpalak oshxonasini yonida Shinera avtosaloniga kelib, bemalol murojaat qilib, telefon qilib ma'lumot olishlaring mumkin, do'stlar. Layk, подписка bosamiz.